Qaysi sifatlar uchun O'zbekistonliklarni Rossiyada yaxshi ko'rishadi? Bugun biz 5 ta xalqimizning sifatlari haqida gapirib o'tamiz. Assalomu alaykum qadrdon vatandoshlar. Men Bahrom Ismoilovman. Sizlarni kirib kelgan 2022-yil bilan yana bir marta chin qalbimdan tabriklayman. O'tgan yili mening obunachilarim kommentariyalarda ko'p yozishgan. Bahrom aka, nega har doim shunaqa bir negativ narsalar haqida gapirasiz? Nega shunaqa bizni qo'rqitasiz doimo? Shu odamlarga men javob bermoqchiman. Afsuski, bu qonunlarni, yangiliklarni chiqarayotgan men emasman. Bu bizning hayotimiz. Shunaqa qiyin davrlarda yashab kelyapmiz. Shuning uchun men bunaqa yangiliklarni chiqarayotganim sizlar ogoh bo'lishingiz uchun. Chunki siz ogoh bo'lsangiz, ko'p xatolarni oldini olsangiz bo'ladi. Endi bugungi videomizga o'tamiz. Ha, to'g'ri, nafaqat negativ, balki yaxshi taraflarimiz ham Rossiyada juda ham seziladi va men shu o'zim tanishlarim bilan gaplashayotganimda, shu Rossiyada yashayotgan aholisi bilan suhbatlashayotganimizda, ular har doim shu o'zbekistonliklarni bir xalq sifatiga tegishli tomonlarni aytib o'tishadi. Shu suhbatlar asosida men sizlar uchun bugun 5 ta asosiy xalqimizning sifatlari haqida gapirib o'taman. Shu 5 ta sifat bizga Rossiyada ishlashga, yashashga va o'zimizni joyimizga ega bo'lishga yordam berishyapti. Birinchi sifatimiz bu mehnatkashligimiz. Qadimdan o'zbeklar juda mehnatkash bo'lgan. Birinchidan bu yerimizga tegishli muhabbatimiz. Bizning ota-bobolarimiz ko'p va halol mehnat qilishgan va bizni ham shu ravishda tarbiya qilishgan. Har bitta oilamizda qiz bola bo'ladimi, o'g'il bola bo'ladimi, kichkinaligimizdan biz uy ro'zg'origa qarashamiz, bir-birimizga yordam beramiz, ota-onamizga yordam beramiz va shu o'sayotgan jarayonimizda har doim mehnat qilamiz. Bu chorvachilik bo'ladimi, bog'bonchilik bo'ladimi yoki dehqonchilik bo'ladimi? Biz yoshligimizdan mehnatga o'rgangan xalqmiz. Shu uchun Rossiyaga kelib ishlayotgan o'zbekistonliklar hech qachon ishdan qochishmaydi. Chin qalbidan o'zini ishini qilishadi. Bunga isbot topmoqchi bo'lsangiz, atrofingizga qarang. Katta qurilishlar, yo'llar, zavodlar 20 yil ichida Rossiyada hamma katta qurilishlarda faqat o'zbekistonlik, tojikistonliklar ishlatilyapti. O'zi Rossiyaning qurilish kompaniyalarining direktorlari bilan suhbatlashsangiz, ular sizga to'g'rimi-to'g'ri aytishadi. O'zbeklardek hech kim ishlamaydi. O'tgan yili pandemiya tufayli ancha o'zbekistonliklar uyda qolib ketgani uchun Rossiya umuman ishchilarsiz qolib ketdi. Shu uchun biz qo'rqmasdan aytishimiz mumkin, Rossiyada bugun asosiy mehnat kuchlari bu o'zbekistonliklar mehnat kuchi. Rossiyada bugun eng bir muhim ish kuchlaridan biri bu o'zbekistonliklardir. Ikkinchi xalqimizning yaxshi sifati halolligimiz. Rostdan ham Rossiya aholisi bilan gaplashib ko'rsangiz, kvartiralarning remonti bo'ladimi yoki bir biznesda xizmatchilar kerak bo'ladimi, hammasi o'zbekistonliklarni halolligi haqida gapirishadi. Bu degani o'zbekistonliklar ko'pchiligi, yana bir marta aytaman, ko'pchiligi o'zining ishini halol qiladi, hech qachon birovning puliga yoki birovning mulkiga xiyonat qilmaydi va o'zining ishini sifatiga javob beradi. Shu uchun ko'p rossiyaliklar o'zbekistonliklarni kvartiralarni remontiga shubhalanmasdan qo'yishadi. Va albatta o'zbeklar uchun atrofdagi odamlarning fikri muhim. Shu uchun biz shu jamoatlarda yashayotganimizda, bir-birimiz bilan ish qilayotganimizda harakat qilamiz har doim halol qolishga. Bu bizning urf-odatlarimiz, musulmonchiligimiz va umuman odatlarimizga bu juda ham to'g'ri keladi. Xalqimizning uchinchi yaxshi sifati bu bizning hunarmandligimiz. Hunarmand deganimda men umuman o'zbek xalqini ish qobiliyati haqida aytmoqchiman. Masalan, Rossiyani olsak, bunaqa sohalar yo'qki, qayerda o'zbekistonliklar ishlab kelishyapti. O'zbeklar ishlamaydigan sohalar umuman qolmagan. Agar boshlanishdi bu faqat qurilish, cleaninglar yoki poverlik bo'lgan bo'lsa, hozir esa san'at sohasidan boshlab sport yo'nalishigacha ishlab kelishyapti. Ishlash qobiliyatimiz a'lo bo'lganligi tufayli biz Rossiyada hali ancha sohalarni egallab olishimiz mumkin. Va men chin qalbimdan xohlardimki, kelajakda o'zbekistonliklar kam to'lanadigan sohalarda ishlamasdan yuqori sohalarga chiqib, yaxshi-yaxshi ishlarda ishlashini. Xalqimizni yana bir ijobiy sifatidan biri bu bizning mehribonligimiz. Mehribonlik deganimiz bu nafaqat bir-birimizga mehribonligimiz, balki ishlaydigan joyimizda, yashaydigan joyimizda baribir o'zbeklarning muomlasi boshqa. Ish beruvchi bilan muomala qilganimizda ham o'zbeklar har doim harakat qiladiki, shu qanaqadir qiyinchiliklar bo'lsa, nochinarchiliklar bo'lsa, shu vaziyatlardan bir yumshoq yo'li bilan chiqib ketish.
kerak bo'lsa, o'ziga ham noqulay bo'lsa, minusga kirib ketsa ham, odamlar bilan yaxshi munosabatda qolishga ko'pchiligingiz harakat qilasizlar. Va buni Rossiyada ish beruvchilar sezishadi. Chunki ish jarayonida har xil vaziyatlar bo'ladi. Ish beruvchi ishchi bilan bir noshunarchilik bo'lganda yoki oylik masalasi, pullarni to'layotganda bir xillari vaqti to'lamaydi, bir xillari 1-2 oy kutishadi. Shu o'zbek ishchilar ko'pchiligi kerak bo'lgan vaqtni kutishadi. Shu sabab ham ko'pchilik aldanib qoladi, lekin baribir bizning ko'ynimiz ochiq, dilimizda kirimiz yo'q. O'shanga biz ham boshqa odamlardan bunaqa yomonlik kirlarini kutmaymiz. Shu uchun ham ko'pchilik bu sifatimizni soddalik deb o'ylashadi, lekin bu soddalik emas. Men o'ylaganimcha bu odamlarni orasida mehribonlik borligi va qiyin vaziyatlarda nima deydi, prinsipga ketmasdan, janjal qilmasdan kutishga xob bo'ladi deb kutib, ozgina yaxshi niyat qilib ish yuritish shu bizning bir yaxshi sifatimizdan biridir. Va nihoyat oxirgi 5-chi va muhim sifatimiz bu bizning oddiyligimiz. Oddiyligimiz deganim ana Rossiyada ko'ryapsizlar, qanaqa joylarda o'zbekistonliklar yashab kelmayapti, qanaqa ishlarda ishlashmayapti. Shunaqa joylar borki, xafa bo'lmaysizlar, u yerda itam yashamaydi, lekin o'zbeklar yashab ketyapti o'sha joylarda. Va nafaqat yashayapti, atrofini obodonlashtirishyapti. Ishlash yapti. Masalan, qiyinchiliklar haqida gapirsak, bu sharoitlar, oddiy shu guplarda dvorniklar bo'lib ishlaydigan aka-ukalarimiz, ular podvallarda yashashyapti ko'pchiligi. Bu juda ham og'ir sharoitlar deb o'ylayman. Va Rossiyada yashaydigan ishchilar, Rossiya fuqarolari bunaqa sharoitlarda yashashga tayyor emas. O'zbekistonliklar esa musofirlikda yurib, shuncha qiyinchiliklarni boshidan o'tkazishyapti va ishini davom ettirishyapti. Nega deb so'raysiz? Chunki bizni orqamizda bola chaqalarimiz bor, qarigan ota-onalarimiz bor. Biz ishlamasak, ularni qozoni qaynab turmaydi. Shunday qilib, aytib o'tgan gaplarim asosida bugungi kunda Rossiyada o'zbekistonlik ishchilar eng mehnatkash, halol, qobiliyatli, mehribon va kamtar ishchilar deb hisoblanadi. Va bu faqat quruq so'zlar emas. Atrofingizga qarang, o'zingizga qarang va o'zingizni qadringizga yeting. Video ko'rganingiz uchun katta rahmat. Like bosinglar, tarqatinglar va yana bir xalqimizni yaxshi sifatlarini unutgan bo'lsam, kommentariyada yozinglar.